Yoshlar, yoshlar. Qachongacha yana qachongacha bir-biringizlarga shunaqa bir behayo videolarni yuborib mazza qilasizlar? O'zingizga kerakli bo'lgan narsadan 5 km naridan sezib qolasiz. Yordam kerakdir deb o'yladim-da, xotin. Olib beraman. Ko'p gapirmasa oldimga tushing. Yo, olib beraman o'zi. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying, kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.